Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun navbatdagi darsimiz mashina va jihozlarning ekspluatatsion sinovlari haqida sizlar bilan gaplashamiz. Bugungi mavzuyimizni o'rganishda o'rtoqlar sizlar bilan 3ta reja asosida gaplashamiz. Birinchi rejamiz davlat texnika nazorati qoidalari asosida qoidalari haqida gaplashamiz. İkinci rejamiz yük ko'tarish mashina va jihozlari sinovlari haqida gaplashsak va 4-3-chi davriy reglament sinovlari haqida sizlar bilan bugun gaplashib o'tamiz. Yo'l qurilish mashinalari, transport va yuk ko'tarish mashina va jihozlari, texnologik va xo'jalik komplekslari, atrof muhitga va xizmat ko'rsatish xodimlariga xavf tug'diruvchi davlat inspeksiyasi va nazorati tomonidan qayd qilinib, to'g'ri ekspluatatsiya qilinishi nazorat va juda xavfli obyektlarda davriy reglament sinovlari o'tkazib turiladi. Nima degani o'rtoqlar bu? Bu shunday deganiki, bizning qurilish mashinalarimiz, ya'ni yo'l qurilish mashinalarimiz o'rtoqlar, Texnadzor degan tashkilot bor. Bu davlat inspeksiya, texnik nazorat inspeksiyasi, davlat texnik nazorat inspeksiyasi hozir hokimiyat qoshida bo'ladi bu tashkilot. Demek bu tashkilot bizi yo'l qurilish mashinalarimizni o'z hisobiga oladi. Ularga davlat raqamini aynan shu tashkilot beradi. Davlat raqamini shu tashkilot beradi. Demek bu qurilish mashinalari, yo'l qurilish mashinalaridan tashqari kranlarimiz bor, yuk ko'tarish mexanizmlari. Demek yuk ko'tarish mexanizmlarimizni olib qaraydigan bo'lsak, ularda davriy reglament sinovlari bo'ladi. Davriy reglament sinovlari, demak, reglament ma'lum bir reglament degani ma'lum bir davrda ularda sinov o'tkaziladi. Sinov o'tkazilib boriladi. Mana endi aytayapti, bu qozoni, idishlar bosim ostida ishlovchi ekspluatatsiyaga tushirishdan oldin joylardagi davlat texnika nazorati idoralaridan ro'yxatdan o'tkaziladi. Ko'ryapsizlarmi? Bu sanoat geokontex nazorat degan tashkilot bor. Demak, shu tashkilotdan ro'yxatdan o'tkaziladi. Bu yerda aytilib o'tgandek, bu qozonlari, idishlari, bosim ostida ishlovchi mashina va mexanizmlar, kranlarimiz, yuk ko'taruvchi mexanizmlar, bular hammasi sanoat geokontex nazoratdan ro'yxatdan o'tadi. Undan tashqari, bu bo'yicha mana misol uchun Toshkent shahriga men Samarqand viloyatidan bitta kranni olib kelib ishlatyapman, ha? Aynan Mirobod tumaniga. Mirobod tumani sanoat geokontex nazorat yoki Texnadzordan ruxsat olib, keyin bu hududda ishlashim kerak. Ya'ni bu hududni o'zining GAIsi hisoblanadi bular. Demak, kelib ular bemalol e'tiroz bildirishi mumkin. Undan tashqari, ularni ekspluatatsiya jarayonida ta'mirdan chiqarilgandan yoki konservatsiyadan keyin xavfsizlikni ta'minlash maqsadida ular texnik qaruv va gidravlik sinovlardan o'tkaziladi o'rtoqlar. Ya'ni shu kranlar ma'lum bir qishki payt ishlamadi, bahordan ishlayaptimi? Konservatsiyada turgan, ishlamay turgan texnikalar o'rtoqlar odatda bizda konservatsiyada turadi. Bilasizlar, yo'l qurilishida qishki paytlarda asfalt bosish ishlari amalga oshirilmaydi. Bu degani ko'proq katoklarimiz va asfalt ukladchiklarimiz ko'proq qishki paytlarda, sovuq paytlarda konservatsiyada turadi. Demak, konservatsiyada turishi natijasida bular ma'lum bir payt ishlamagandan keyin albatta nazoratdan o'tkazilishni talab qiladi. Texnik qarovlarda devorlarning holati, payvand choklar, birikmalar, trubaprovodlar, nazorat va o'lchov asboblari hamda yordamchi mexanizm va jihozlari tekshiriladi. Demak, ko'radigan bo'lsak, mana oddiygina domkratni olib qaraydigan bo'lsak, domkrat nima uchun tekshiriladi? Domkrat o'rtoqlar bilasizlar, bu qurilish mashinalari misol uchun ehtiyot qismlarini ta'mirlash jarayonida foydalanayotganda ko'pincha holatlarda ko'ramiz, tagiga kirib ta'mirlashimiz mumkin. Yoki boshqa yamalarda. Demak, mana shu holatda domkrat o'sha odamga zarar yetkazmasligi uchun bular gidravlik tekshiruvlardan o'tadi. Endi gidravlik sinovlar qanday o'tkaziladi? Gidravlik sinovlarimiz
nominal bosimdan 25% ortiq, lekin 0.3 megapaskaldan kam bo'lmagan tajriba bosimida o'tkaziladi. Bug' va suv isitish qozonlarida tajriba bosimi o'rnatilgan qoidalar bo'yicha va eksploatatsion xavfsizlik me'yorlariga asoslanib. Sinov suv temperaturasi agar bug' qozonlari bo'ladigan bo'lsa, suv temperaturasi 5 gradusdan kam bo'lmaganda 5 minut tajriba bosimida ushlab turiladi. Hop. Havo pushurlari, pushurli kompressorlar, kompressorlarimiz ham bor va receiverlarni eksploatatsiyada saqlovchi klapanlarni o'tkazish qobiliyati ishchi bosimining 15% dan oshmasligi kerak. Kompressor tortayotgan havoning nisbiy namligi. Ko'ryapsizmi? Bu yerda o'rtoqlar havo harorati, havo namligi, davleniya, bular hammasi rol o'ynaydi sinov paytida. Statistik elektrdan himoya qilish uchun kompressor qurilmalariga ega ulanib qo'yiladi. Payvand ishlarida atsitilen generatorlarni ishlatganda vaqti-vaqti bilan saqlovchi qurilmalardagi suv to'sqichining borligi va to'sqichligi nazorat qilinadi va havo temperaturasi 0 dan past bo'lsa, to'sqichga muzlamaydigan suyuqlik quyib qo'yiladi. Ana endi yuk ko'tarish mashinalarimizda. Yuk ko'tarish mashinalarimizda endi yuk ko'tarish mashinasi deganda faqat kran emas, kranni barcha turlari. Ko'prikli kran bo'ladimi, a? Yoki chorpoya kran bo'ladimi, avtomobil kran bo'ladimi, mashinali kran bo'ladimi? Demak, bular hammasi har 12 oydan keyin texnik ko'rikdan, majburiy texnik ko'rikdan reglamentga asosan o'tkaziladi. Shunda tashkilot texnik boshqaruv xodimi mashinadan xavfsiz foydalanishga javobgar shaxsni mashina egasi qatnashuvida o'tkaziladi. Demak, o'tkazilayotgan har bitta sinov mashina egasi ishtirokida o'tadi. Yuk ko'tarish mashinalari reglament sinovlariga ko'ra statik va dinamik turlarga ajratiladi. Statik nima? Statik demak, statik va dinamik turlarga mexanizmlarni tekshiruvi, elektr jihozlari, xavfsizlik asboblari, tormoz va boshqaruv apparatlari, yoritish, signalizatsiyalar, bilasizlar, avtokranlarda 18 tagacha signalizatsiyalar bor. Demak, bular hammasi tekshiriladi. Metal konstruksiyalar tekshiriladi. Metal konstruksiya, ya'ni choklar, bog'langan choklar, svarli choklar, demak, bular hammasi tekshirib chiqiladi. Demak, undan tashqari kanat bloklari, kruklar, ekskavatorning kruklari, ularga ulanadigan, yerga ulanadigan nimalari, zazimliniyalari, demak, bular hammasi kran xavfli obyekt hisoblanadi, bilasizlar, ish jarayonida sababi xavfli deganimiz sababi atrofdagilar uchun xavfli, sababi yuk juda katta massadagi yuklarni ko'tarib tashib, demak, yetkazib berish uchun xizmat qiladi. Mana shu jarayonda boshqalarga ta'siri bo'lmasligi atrofdagilarga. Bilasizlar, texnika xavfsizlik qoidalariga ko'ra bitta u boshqarayotgan operatorga emas, atrofdagilarga ham zarar yetkazmasligini nazarda tutadi. Endi sizlar bilan hozir gaplashamiz statik va dinamik sinovlar haqida. Statik sinovlarimiz, statik sinov o'zi nima? Statika nima? Static sinov bu mashina va uning ayrim elementlarini mustahkamligi, kranlarni esa yuklarga turg'unligi tekshiriladi. Ya'ni yuk osilgan vaqtida ag'anab ketmasligi tekshiriladi. Static sinovlarda birinchi tekshiruvda mashinaning yuk ko'taruvchanlik qobiliyatidan 25% ortiq yuklamada o'tkaziladi. Nima degani bu? Otaqlar 50 tonnalik kran bo'ladigan bo'lsa, unga 25% ortiqcha yuk olsamiz, ya'ni 12,5 tonna ortiqcha yuk olsadigan bo'lsak, bu 50 tonnalik 62,5 tonna bo'ladi. Shuni esdan chiqarmaslik kerak. 50 tonnalik ko'tara oladimi degan savol tug'iladi. Albatta ko'taradi. Ularda zapas 2 barobar bo'ladi. Masalan, 50 tonnaga mo'ljallangan bo'lsa, ularda 100 tonna ko'tarish imkoniyati bo'ladi. Lekin perigruz bo'lib qoladigan bo'lsa, hozirgi
zamonaviy krallarimizda, avtomobil krallarimizda ayniqsa, mashinali krallarimizda ayniqsa peregruz bo'ladigan bo'lsa, avtomatik sistemani blokirovka qiladi. Bu degani ishlab chiqaruvchi bilan, o'rtada tuzilgan garantiya shartnomasi, bekor bo'lish ehtimoli bor o'rtoqlar. Shuning uchun ehtiyotkorlikni oshirish kerak. Yana aytayapti 25% ortiqcha yuk bilan 100 santimetr balandlikka, ya'ni 1 metr balandlikka yukni ko'tarib qo'yib, 10 daqiqa davomida tekshiramiz. Bu tekshirishlar jarayonida, kranni boshqa bir mexanizmlarda nosozlik kuzatilmasligi kerak. Ya'ni kranni boshqa bir obyektlarda sinish yoki ko'chish yoki troslarida qandaydir nosozliklar yuzaga kelmasligi kerak. Xuddi shu masalani ko'zda tutadi. Mana ko'rishimiz mumkin, sinovlar tarirovni, ya'ni qat'iy o'lchangan yuklar bilan tekshiriladi. Dinamik sinovlarimiz. Dinamik sinovlar bular harakat jarayoni davomida tekshiriladi. Ya'ni yuk osib, yuk osilgandan keyin ya'ni yuk osganda ham umumiy yuk ko'taruvchanligining nominal yuk ko'taruvchanligidan 10% ortiq yuk bilan harakatlanish mumkin. Ya'ni 50 tonna bo'ladigan bo'lsa, 55 tonna yuk bilan bemalol harakatlantirish imkoniyati bo'ladi. Demak, tekshiruv natijalari yuk ko'tarish mashinasi pasportida qayd qilinadi. Agar defekt aniqlansa, mashina ishga qo'yilmaydi. Hamma yordamchi yuk ko'tarish jihozlari va moslamalarini ishlab chiqarish zavodida tayyorlangandan keyin texnik ko'rikdan o'tkaziladi. Bunda zanjir va kanatlar nominal yuk ko'tarishda 2 barobar ko'p yuklamada 10 minut oralig'ida sinaladi. Ko'rishimiz mumkin, mana mastavoy kranlarni nimasini sinov jarayonlarini davriy reglament sinovlari degan tushunchamiz bor. Davriy reglament sinovlari o'rtoqlar esingizdan chiqmasin. Ko'proq elektr uzatmali mashina va jihozlarning xavfsiz eksploatatsiyasini ta'minlash maqsadida elektr izolyatsiya, yerga ulanish, tok urmaslik uchun shaxsiy himoya vositalarini reglament sinovlaridan o'tkaziladi. Elektr zanjirlari izolyatsiyasining qarshiligi megaometr bilan o'lchanadi va energiya nazorat tomonidan reglamentlangan elektr qurilmalarining tuzilishi qoidalari me'yorlari bilan taqqoslanadi. Avtomobillarimiz bilasizda davriy ravishda sinovdan o'tkazdiramiz. Qachon? Texnik ko'rik vaqtida, to'g'rimi? Bu ham davriy reglament sinovlari toifasiga kiradi. Demak, bugungi umumiy darsimiz mana shundan